Endi investitsiya nuqtai nazarda, misol uchun Warren Buffett nima qilgan? Mana shu yo'lni tanlagan u ham. Bir marta ko'p tez ko'p bo'lishni xohlagan. 14 yoshida investitsiyani boshlagan ekan Warren Buffett. O'sha paytda 5000 dollar bilan boshlagan, 14 yoshida. 30 yoshga kirganda o'sha puli 30000 dollar bo'lgan. Necha yil o'tdi? 16. Sizlar chida olasizlarmi? 16 yilda bor yo'g'i 5000ingiz 30000. Biz mesela necha marta aytdik 1000 dollarni 10 yilga qilsanglar millionga chiqadi uzoq muddat aytyapmiz. Qiynu bo'lmaydi-yu deyapsizlar. Tushunmagandan-ki. Tushunasizlarmi? Lekin Warren Buffett hozir kim u? Multimilliarder. Nega? Mana shu yo'l tanlagan. 30 yoshida 30000 dollar bo'lgan. 40 yoshga kirganda g'idda 100000 qilgan, 50 yoshida million qilgan. 60 yoshida uje milliard qilgan, 100 million bo'lgan, keyin milliard qilgan. Hozir 67 mi 87 milliard puli bor. Tasavvur qilasizmi? Trigodami odam? Nima qilgan? Mana shu yo'l tizimli, stabilni o'sha sohani nima qilgan? Yo'lni tanlagan, o'sha tog'i ko'rgan, tog'ga qarab sekin ketyapti. Bo'ldi. Hali bu yoqqa sakrab, hali bu yoqqa sakrab, hali bu yoqqa sakrab yurmayapti.